hamda ko'rasizlar, Obod mahallasi, Obod ko'cha tamarasida olib borilgan ishlarda har birtamiz o'zimizning xonadonimizni qanday tartibda bo'lishini mana bugun Obod akaning xonadonini misolda ko'ramiz. Kirganda xonadonlarimiz, darvozalarimiz ohaklangan, uylar chiroyli va priyatni bo'lishi uchun qilingan qizlarga ham hammasiga bog'liq. Sizlar kirganlaringizda birinchi xonadonning tozaligi, ozodaligini ayollarimiz javob beradi, bilasizlar. Endi hozir bundan kirganimizda ichkarida uyimizni tashqi devorini ko'ryapsizlar, hamma joy ohaklangan. Endi bu tomonga qarab yuramiz. Kirganda oshxonamiz toza, gigiyenaga javob beradigan, ertalab turgan idish-tovoqlar yuvilmagan holda yemaslik kerak. Bilasizlar, ovqatlanganda har birtamiz toza organizmimizga oziq-ovqat mahsulotlarini yaxshi yuvilgan holda yeyishimiz kerak. Idish-tovoqda saramjon sarishta qilish qizlarning bo'ynida, bilasizlar, hammalaringiz. Ayollarimizga tushuntirib aytib, ertalab yordam bersak, choy tayyorlashda hamma jarayonda yordam bersak, sotqam aytishim mumkin masalan. Kamardan kim turadi? Kamar qishloqda kim bor? Kamar qishloqda yo'qmi? Kamar qishloqdan azakan tanishlar, Abdurayman aka. Ularning hammasi o'tib, mahalla qilib berayotgan, Obod mahallasi. Yetlagan, qilib berayotgan tayyor bo'lyapti odamlar. Qaraysizlar, Obod xonadon, Obod ko'cha, Obod mahalla tamoyil asosida o'choq boshini qanday tartibda tutishni ko'rsatib o'tilyapti. Bu yerda qarang. Har bir tandirimiz, o'choqimizda ham ohaklangan sanitariya gigiyenalarga javob bergan holda tutishimiz kerak. Buning uchun tandir boshini qanday tartibda, o'choq boshini qanday tartibda bo'lishini ham mana ko'ryapsizlar. Oddiy misolimizda ko'rib boryapti. Har bittalaringiz uylaringizga borganda o'choq boshi qanday? Qursin, qo'ying o'quvchilar. May rahmat sizga. Sizlarga ham kattakon rahmat. olib borilayotgan ishlar jarayonini ko'ryapsizlar hammalaringiz. Xonadonlar ahaklangan, gigiyena qoidalariga rioya qilgan tartibda. Nima deymiz? Gigiyena qoidalariga talablarga rioya qilgan holatda. Endi uylar ahaklangandan keyin o'choq boshiga o'tamiz. Xonadonda ko'ryapsizlar, o'choq boshi qanday tartibda bo'lishi mana ko'rsatilgan. Qizlar sizlar oldinroq kelingizlar. Sizlar keling, ro'yxatingizni qizlar oldinroq turamiz. Mana xonadonda tandir qanday turishini, gigiyena talabiga qanday javob berish, o'choq boshi qanday turishi, atrofi qanday, bu ochiq bo'lganligi uchun ustini yopgan ochiq holatdagi vaziyatdamiz. Har birta elementar narsa. Qizlar ko'ryapsizlar, aytib o'tilgan holatda har birtamiz xonadonimizda oshxonani, o'choq boshini, tandirni qanday tutish tartibini ko'ryapsizlar. Mana tandirga non yopganimizda ham qora bo'lib qolmasligi uchun ohaklab, gigiyena talablariga rioya qilishgan. Qora bo'lsa qanday o'zimiz ustimiz neytratli bo'ladi. Chiqmaydi ekan, chiqmaydi ekan, ishlamayapti. Xonadonga borgan gigiyena talablariga umuman rioya qilmaydi, nas holatda degan ko'p yozib ketyapti-da. Boshqa tuman Oqdaryoniki, Pastdarxon ham yaxshi. Ular shahar tizimiga moslashgan tizim bo'lgan bilan ularda ham xuddi bizlarda qishloq joyi bor. Lekin bizlarda qishloqimiz ko'pchilik bo'lsa ham umuman sanitariya gigiyenasiga javob beradigan darajada.